Assalamu alaikum, assalamu alaikum, hurmatli podpishchilar. Bugun soat 11 bo'ldi. Akam chaqirdi. Podvollardan mana sim o'tgan ekan. Shu simni to'g'ri mashinada montaj qilishimiz kerak. Voy bilay. Unda podyezd. Podvol. Ularni joyi uzoq ekan. Tak. Yarım joy o'tdim. Butta kashta no. Internet dilani. Simlar ketdi. Yetib keldi. Podvol yaxshi bo'ldi. Jasur podvolingiz yomon bo'lmadi ekan. Dek, hazır bana. Sınma alıp, tortağımız da alacağız ki sana noktur. Sınma. Dek, hazır Cazır. Bana. Hazır bize bana. Astım. Astım. 90 faizden işte doğalımız. Gitti o tarafı gittu. Cazır. Mana hurmatli podpishchilar, oddiy shundan chiqardi. Tam o'tkazib akkuratni qilib, mana mamutga ikkita tochka mana qilib berdi. İkkita televizorga montaj qilib. Mana xudo xolisi zo'r bo'ldi, tarabuqdangi mana bitirib berdi ishlarini. Hamma endi hozir ro'za paytda. Kechgacha asrgacha uxlashotdi, dam olishotdi. Как там, Джоха, нормально ему? Зор болды ма? 29.7, без выходных. Сау боласын.